Grizzly'ga yugurish mumkinmi? Yoki voleybol, basketbol, futbol o'ynash mumkinmi? Ayniqsa tosh ko'tarsa ham bo'ladimi? Qanaqa sport mumkin Grizzly'ga, qaysi biri mumkin emas? Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan diskutor mutaxassis Zuhriddin Salohiddinov. Bugungi videomizda Magic Parkdan olib boryapmiz hamda sizlar uchun biz disk churrasi belgi rejasiga qanaqa mashq qilish mumkin? Nima qilish kerak? Qaysi mashqlarni, qaysi sport turlarini shug'ullanib bajarsa Grizzly zo'r bo'laveradi? Qaysilarini qisqarib qoladi? Hammasiga bugungi videoda javob olishingiz mumkin. Demak, bizni boshladik. Siz bo'lsa, ma'lumotlarimiz yoqsa, kommentariyda yoqdi deb like bosib bizni qo'llab-quvvatlab qo'yishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Demak, disk churrasiga do'stlar yugurish mumkin. Mana shunaqa parklarda ko'ryapsizlar, yugurish yo'laklari yoki veli haydash yo'laklari albatta alohida qilib ajratib, katta territoriyada bemalol yugurishimiz, bemalol yurishimiz, piyoda yurishimiz yoki veli haydashimiz uchun sharoitlar ajratib qo'yilgan. Shunaqa joyga kelib piyoda yurishlarni maslahat bergan bo'lardik. Biz hamma bemorlarimizga juda ham ko'p holatlarda disk churrasi uchun yurishni maslahat beramiz. Bu birinchi o'rinda. Disk churrasida qon zo'r aylanishi, sirkulyatsiya bo'lishi, grizzly siqib turgan joydan qon yaxshi o'tib ketish uchun bizga albatta yurish juda ham foydali. Endi grizzlyga yugurish mumkinmi degan savol bor. Men hozir yugurib keldim va do'stlar, mana yana ko'rsatib beraman. Grizzlyga lo'killash mumkin. Asta-sekinlik bilan yugurish mumkin. Lekin tez yugurib bo'lmaydi do'stlar. Chunki tez yugurgan paytimizda umurtqa pog'onamizga vaznimiz tushadi. Disk churrasi siqib og'rib turibdi. Ya'ni yugurgan paytimizda battarroq og'rib ketishingiz keladi. Shuning hisobiga asta-sekin do'stlar lo'killasak bo'ladi. Yana ortiqcha vaznimiz bo'ladigan bo'lsa, oyog'imizga yumshoq krossovkadan foydalanishni maslahat bergan bo'lardim, chunki krossovka eziluvchanligini hisobiga piyoda yurganda ham, yugurganda ham belimizni og'ritib qo'ymaydi. Demak do'stlar, yugurish mumkin, faqat lo'killash, bilib oldik. Yurish juda ham foydali, bilib oldik. Endi disk churrasiga qanaqa sportlar yaxshi, qanaqa sportlar qiziqroq, qanaqa sport bilan shug'ullansak bo'ladi? Masalan, futbol o'ynasak bo'ladimi disk churrasiga? Yoki voleybol, basketbol, hammasi mumkinmi degan savollar. Xo'p, eng katta muammo va o'sha aytib o'tganda trenajyor zalida tosh ko'tarish disk churrasi uchun mumkinmi yo'qmi? Mana shu savollarni juda ham ko'pchilik qiziqib bizga kommentariyada yozishadi. Do'stlar, xo'p, voleybol, basketbol o'yinlari bilan o'ynagan paytimizda oyog'imizda yumshoq oyoq kiyim va to'pni talash payti bor-ku. O'sha aynan to'pni talash paytida do'stlar, qattiq sakrab turib, yiqilib travma olmasligimiz kerak. Futbolda ham xuddi shunaqa. Disk churrangiz bor, og'riyapti. Asta-sekin stadionning chetrog'ida futbol o'ynasak yoki voleybol, basketbol o'ynasak bo'ladi. Faqat yiqilib tushmasligimiz kerak og'riq bor paytida. Siz og'riqlardan qutuldingiz, masalan, bizda kelib davolanib ketib, futbol o'ynab yurgan yoki xohlagan sport bilan shug'ullanayotgan bemorlarimiz juda ham ko'p. Agar siz aynan tuzalib ketganingizdan keyin, zo'r bo'lib ketganingizdan keyin disk churrani ko'rsatyapsiz, millimetrlar kichrayib ketdi, o'zingiz zo'rsiz, hamma sport bilan shug'ullanyapsiz. O'shunaqa paytda bo'lsa, bemalol xohlaganingizcha o'ynasangiz bo'ladi. Professional darajada yana disk churradan hayotga qaytib, og'riqlarni yo'qotib, grizzlyni mashqlarini qilib, grizzlyni kichraytirib yuborgan holatda bemalol tuzalib ketgandan keyin oldingiday sog'lom, kuchli, baquvvat holatga kelgandan keyin xohlagan sportingizni qovuring, muammo yo'q. Do'stlar, bo'ldi, grizzly bo'ldi degani hech qanaqa sport bilan shug'ullanmaslik kerak deganda juda ham ko'p insonlarga. Yo'q, mana shu fikrga men qo'shilmayman hech qachon. Tuzalib ketib, disk churrasini polni yo'qotib olganingizdan keyin bemalol shug'ullansangiz bo'ladi. Endi bu sportlar bilan yaxshi bo'lib ketganingizdan keyin shug'ullanasiz professional darajada. Lekin hozirgi kunda og'riqlar bor paytida asta-sekin u sportlar bilan shug'ullansangiz bo'ladi. Endi zalga chiqish mumkinmi? Zalga chiqishni ham hozir aytib o'taman. Albatta, disk churrasiga qanaqa ma'lumotli kerak bo'ladigan bo'lsa, disk churrasi haqida yoki disk churrasidan davolanmoqchi bo'lsangiz, bemalol sizga nomer qoldirib olaman, murojaat qilishingiz, bizga kelib davolanishingiz mumkin. Muolajalarimiz haqida, hammasi haqida administratorlar sizga maslahat berishadi. Xo'p, tosh ko'tarishdan oldin yugurishni aytib o'tdik. Bu yugurish mumkinmi degan savolni birinchi shunday ko'ndalang qo'ydik, o'sha savolga javob bermadik hali. Disk churrasiga cho'ziluvchi mashqlar qilyapsiz, universal mashqlarni, umurtqa pog'onasini har kuni cho'zyapsiz, zo'r qilyapsizda. Mana shu cho'zilishda bo'lgandan keyin umurtqa pog'onamizda disk churra kichrayib ketdi. Tasavvur qilaylik, kichrayib zo'r bo'lgandan keyin yugursak bo'ladi. Agar yugurgan paytimizda biz qattiqroq harakat qiladigan bo'lsak, og'riq paytida battarroq og'riydi, yana disk churra eziladi. Lekin o'sha mashqlarni bizga berayotgan belni cho'zuvchi mashqlarni bajarganimizdan keyin, masalan, mana oddiy bitta belni cho'zuvchi mashq, universal mashq juda ham ko'p ko'rsatamiz. O'sha sajdaga o'xshagan mashq, turib olgan holatda mana nafas chiqarib ortib ketamiz, chiqaramiz, nafas chiqaramiz,
mana shu universal mashq misol uchun. Mana shunaqa mashqlarimizni qildingiz, umurtqi cho'zilyapti ko'rgan bo'lsangiz. Umurtqi cho'zilgandan keyin bo'lsa, siz bemalol xohlagan narsangiz bilan shug'ullansangiz bo'ladi. Xohlang yuguring, xohlang o'ynang, xohlang kuring. Siz oldingidek sog'lom bo'lasiz. Ana undan keyin hammasiga start bersangiz, hammasini amalga oshirsangiz bo'ladi. Ungacha amalga oshiramiz. Endi tosh ko'tarishga keladigan bo'lsak, juda ham ko'p insonlar misol uchun tosh ko'tarish mumkinmi deb savol berishadi. Tosh ko'tarish mumkin deb kuchurasiga faqat yengil tosh olishimiz kerak. Misol uchun siz toshni birinchi ko'targaningizda bir ko'tarizmi 11, 12 da ham xuddi shuni kuch bilan ko'tarishingiz kerak. Bir xil bir oladi, og'ir tosh oladi, 11, 12 deb bel bilan ko'taradi. O'shanda belimiz ishlab ketgan paytda belimizga yuklimi tushib qoladi. Shuning uchun umuman mumkin emas og'ir tosh ko'tarish. Lekin vaznimizga yarasha yengil tosh bilan bemalol ishlasak, begoy darosh keladi, tanamizni qizdirib olgan holatda qizdiruvchi mashqlar bo'lgandan keyin bemalol tosh bilan ishlasak ham bo'ladi. Bizani aynan mana shu YouTube kanalimizda video bor, Qozog'istonlik bemorimiz 120 kg tosh bilan o'tirib turarlar hozirgi kunda. 6 mm disk uchirib bilan 1 yil oldin biz ikkilganlarida ahvollari og'ir edi. Ushbu doktor umuman mashq bajarish mumkin emas degan. Hozir bo'lsa ular professional darajada shug'ullanyaptilar shu aslida. Demak, oldingi holatga zo'r qaytganlar. O'shaning hisobiga bemalol amalga oshirsanglar, bemalol toshlarni ham ko'tarsanglar bo'ladi. Disk uchirasiga umuman olganda hamma sport mumkinligini tushunoldinglar degan umiddaman. Yana sizlarga qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Bu dolzarb muammoga bugun chek qo'yamiz. Chunki juda ham ko'p insonlar shu narsa mumkinmi yo'qmi har doim bizga qiziqib kommentariya jo'natishgan, jo'natishgan. Bugun bu videoni ko'rgan holatda grizadan polniy qutulish, sog'lom bo'lish, bemalol disk uchurasini yo'qotib olish hamda disk uchurani yo'qotgandan keyin hamma sport bilan shug'ullanish mumkinligini, oldingi hayotga qaytish mumkinligini tushunoldingiz degan umiddaman. Kayfiyatingiz ko'tarilgan bo'lsa, mavzuni ko'rib pastda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Yana qaysi sportlar sizlarga qiziq? O'shalarni yozib qoldiring. Keyingi videolarda sizlar uchun yana yangi mashqlarni ko'rsatishga, yangi ma'lumotlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlar bilan disk uchurish mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Agar yana qanaqadir xizmatlaringiz kerak bo'lsa, nomerlar qoldirib olaman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni asrang.